Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar va tomoshabinlar. Mana bugun yakshanba kuni 16 noyabr 2025-yil. G'ijduvon tovuq bozoriga keldik. Ixtiyor sizga. 80 beraymi? Ha? 80. Nechi pul yopsiz? Man 200 deb o'tiribman, 80 beraman dedi yigitcha. Yo, ko'rdim, eshitdim, 80 deyaptilar, eshitdim. Ha? Eshitdim, eshitdim. Iyunga chiqqanda, aka. Iyunni arasiga chiqqan. Xo'roz nechi pul? 120. Mana bu tovuqlarchi? 80. Ha. Xo'roz chiroyli ekan, qizilcha. Quyonchi? Quyon nechi pul, quyonlar? 150ga 80. Kulrangi 150, qarasi 80. Yaxshi, bu aytilishi, savdosi bor. Nomer bitta qoldiraymiz? Bormi? Ha. Ha. Bular alohida, bu alohida. Nechi pul deyapsiz buni? Uni 150 mingga Ha. ber. Semiz. Ha. Bu nar. Bu moda 200 mingdan. Ha. Bu modasi bo'g'izmi, qisirmi? Qisirmi? Ha. Ha, qisir ekan. Bozor biron nima qildimi? Biron nima qildim? 350. Ikkovini 350 ga bermasmi? Ha. Bularni 100 mingdan, 100 ming 90 qilib berasiz buni. Qaysi nar, qaysi moda? Bu nar, bu moda. Moda qisirmi? Modasi qisirmi? Yo bo'g'izmi? Bo'g'izmi? Bo'g'iz ekan moda. Yaxshi. Bozor nechi qildi? Buni 80 qildim. Narmichi? 70 qildim narni. Ha. Mana ikkovi 300 ming olingan. Nechi pul bo'ldi quyonchalar? Quyonlar 100 ming. 100 mingdan? Narmi, modami? Par ekan. Par, bir par. Ha, modasi bo'g'izmi yo qisirmi? Bo'g'iz, bo'g'iz. Bo'g'izmi? Ha. Bu donasi 10 mingdan? Kelishib beramiz ko'proq. Be, 3000 namasini oğlum. Bu nechi pul bo'lsa? Ha. Tagilar bilanda. Mana bu 30 ming so'm. Bu 50 ming so'm. Mana bu 50 ming. Bu 100 ming so'm. Bu nerazучkalar nechi pul bo'ldi? Nechi pul bo'ldi? 100dan qilib beramiz. 100dan donasi. Bu молодойmi yo молодойmi? Ona otasi tuxumi bilan beraman. Tuxumlari bepul, komiklarini bepul beraman. Tayyor ham. Mana 100 mingdan. Uyga karelalari ham bor ekan, 3 par tayyor ishlaykonlari ham bor ekan nerazuchkadan. Olmoqchi bo'lganlar nomeringiz bo'lsa qoldiring, YouTube kanal. 91lik 831 83 89. Ana shu nomerga chiqaverasizlar. Mana bozorga qo'ymaysan. Mana kataklar sotilyapti. Alvik. Qishloq oziq ovqatlari. Assalomu alaykum. O'sha mahalla qayerdan edi aktor? Evet. 062 oq Cobalt kimda? Mayda, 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 burada hold etpasma. 60 000 ekan papugaylar. Kanarika 100 000 deyilyapti. Неразочка larchi? 820 parasi. Parasi 220 неразочка lar. Mana bu parlachi, aka? 120 000 para. 120 par. Albinos. Chiroylisi. Nomer qoldirasizmi? Nomer qoldirasizmi? Ayting. 416 05 05. 416 05 05 91lik kodi bilan. Ana shu nomerga chiqsalar, qushlari bor. Mana qafaslar sotilyapti. Assalomu alaykum. Bir par chiqmoqchiman, lekin o'ldiraman. Aka, qafaslarni aytasizmi bitta narxini? Qafaslarni oxiri 220 dan beramiz. Mana bu 220. A bularchi? Bular 80 dan beramiz. 80 ming. Yaxshi, kattagina chiroyli qafascha. 50. Mana bu maydarog'i 50 ming so'm. Mana oziq ovqatlari ham bor ekan. Mana bu valnislarchi? Bu qafaslar 140 ming so'mdan qilib beramiz. Qafas 140. Qushlarni 50 mingdan beramiz. Qushlar 50 ming, yaxshi. Amadinkalarchi? Amadinkalar 70 ming pari. Pari 70 ming, yaxshi, arzonroq ekan. Mana bular ham bor ekan. Kanarika. Kanareykalar narxlari 200 dan boshlanadi, 500 gacha bor. Modalar 150. Ha. Bitta shuni ham ayting. Karela. 400 ming so'm. Pokiston 400 ming. Ha, bu oddiylar 300 ming so'm jufti. Oddiysi 300 ming jufti. 150 dan tushadi donaga. Nomer bersak qoldiramiz. Ha, 90lik 90lik 718 718 1056. 1056. Zoo magazinimiz Bahor Market to'g'risiga. Zoo magazinlari Bahor Market to'g'risiga ochilgan ekan, bor ekan. Bitta aytavering, qanaqa, nechi pul? 250. 250 ming. Narmi? Moda. Modami? Nari sotdik. Modami? Nar nechi pul sotdingiz? 250. 250. Ha. Ha. Yaxshi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Aka, kurkalarni bitta narxini aytasizmi? Kurkalarni narxini aytasizmi? 600 dan. Bunisi nar. Nechi puldan deyaptilar ekan? 100 ming. 100 mingdan yaponchalar. Eski traktor farqi bo'ldi. Xo'rozcha. Bu nechi puldan? 250. Ha, bozor nechi qilyapti? Kimniki bu? 250 deyilyapti. YouTube'ga qo'yasizmi? Ya. YouTube. Yozsiz. 70 mingdan. Mana ko'rsangiz 13 dan beradi. 200 ming. 200 ming narmi odammi? Narmi? Ha. Bel ekan. Ha. Alabay deyilyapti parodasi. Nar ekan ikkovi ham. 500 mingdan deyilyapti. Bozor nechi qilyapti? Bozor nechi qildi? Biron nima so'radilarmi? Yo'q. So'ramadilarmi hozir? Ha, nomer bersa qoldiring. Telefon nomer. Yaxshi. Nima? Nechi pul deyapsiz xo'rozingizni? 1 million. Bitta ma'lumotini berib o'ting, yoshi, parodasi. Fevral chiqqan. Fevralga jo'ja. 1 million. Ha. Qanaqa zoti? Koreyaga shamu. Koreya shamu. Yaxshi. Nechi qilib bozor? 500 ming. 500 ming qilibdi bozor, berilmabdi. Nomer bersa qoldiring. Nechi bilan deyapsiz, aka? 1 million. 1 milliondan. Bu mokyon. Bu nima? Чистый koreys bular. Чистый Koreya, yaxshi. Bu mokyoni ham shu narxmi yo boshqami? Mokyon ham shu narx. Mokyoni ham shu narx. Nomer bersak qoldiramizmi? Ha, nomer shart emas. Ha, bo'ldi, tamom, rahmat. Shu. 1 million? Ha. 1 million. Qachongi jo'ja bu? Yanvarga. 1 million deyilyapti. 400 ming so'raldi, berilmadi. Mashina tegadi. Yomon ko'raman bilan. Ha, bular moda. Ha, bular nar. Narlar nechi pul, moda nechi pul? Bular ham 50, mana bular ham 50, mana bu. Ha, nar ham 50, nar ham 50, moda ham 50. Bo'lmish. Ha. Nomer bersa qoldiringlar YouTube kanalga. Ha, siznikimi? Ha. Cheklonchidan. Nomer bersa qoldirasanmi? Ayt. 91lik. 91lik 243 243 13 13 00. Ana shu nomerga chiqaverasizlar. 50 mingdan kuchuklar. Modasi ham bor, nari ham bor. Mana. Bera nechi dona? Bera 8 dan. 8. Nechi pul bu jo'jalar? 20. Xonaki jo'jachalarda necha oylik bular? Bir oydan uch, 1,5 oy. 1,5 oylik jo'jalar. 18 mingdan bo'lar ekan ko'proq olganlar. Endi bular qachon bahorda tuxumga kiradi? Aka, YouTube kanali nechi pul yozsiz quyonni? Quyon 400 ming. 400 ming. Modami narmi? Ha? Nar modami? Moda bo'g'iz quyon. Moda bo'g'iz. Ha. Bozor biron nima qildim? 300 330 so'raldi. Ha, 330 so'ralibdi. Mana bu o'rdaklar ham sizdanmi? Endi o'tkala modalari 100, erkak 200. Ha. Tovuqlar bitta narxini aytavering. 60 dan. Xo'rozcha ana bu qizil xo'roz. Xo'roz ham 60. Yaxshi. Uyga nechta kurkangiz bor? 20-30 ta kurkangiz bor, ha? Katta kurkachisiz, ha. Ha. Bo'lmasa nomeringizni qoldiring, men YouTube'ga ko'ray qo'llaga. Ayting. Nomermi? Ha, telefon nomeri. 91lik 980 980 02 02 64. 64. Namangan. Namatgaron adres. Ana shu nomerga telefon. Xo'roz nechi pul yozsiz aka? Xo'rozni. Sharaka. Bularni 250 dan. Ha. Mana kurkalar 250. 500 ming. Ha. Ha, ko'rdim. 50 ming. 50 ming, 70 ming. 70 ming. Va 100 mingdan. 100 mingdan, yaxshi. Bitta narxini aytaverasizmi? Mana bu bilan hammasini. Bular 200 dan. Ha, buchi? Bular uchovi. Ha, 200 ming. 200 mingdan. Ularlar 100 mingdan. Ha, nar modaligi. 1 oylik. 1 oylik. Uchavi ham moda 50 dan. Yaxshi. Ha. Oddiy quyonmi yo Bular 100 dan yomon. Klaundirmi? Ha, bularchi? Bu moda. Moda 230 ming. Bu nar. Nar 230. Flaundir. Qish. Bular 150 mingdan Kaliforniya. Kaliforniya. Ha, tumshuqchasidan bilindi Kaliforniyaligi. Nechi pulingiz? Bular 150 ming. 150, 150. Ha, 150. Ha. Bularchi? Bular 35 mingdan. 35 mingdan. Ha, Flaundirning bachalari deyilyapti. Necha oylik quyonchalar bular? Bularga 20 kunlik. 20 kunlikmi? Ha. Nomer bersa qoldiramizmi aka? Uyga bersa, dehqon bersangiz ayting. 99 99lik 702 702 52 23. 52 23. Ana shu nomerga chiqaverasizlar dehqon akani. O'zlariniki ekan. O'zlari boqar ekanlar. Yo'qsiz. 400 ming? Ha, mana 400 ming deyilyapti. Kattagina flaundir quyon. Ha. O'g'li bachchasi bu. Bachasimi bu? O'g'li bachcha. Qo'li bachchada bu. Yana katta bo'ladi. 4 oylik. Uyiga ham yana bor ekan. O'zlari dehqon. Nomeringizni bilsa qoldiring, olmoqchi bo'lganlar. Bo'ladi. Ayting. 91 91lik 838 838 81 85. 81 85. Ana shu nomerga chiqaverasizlar. Quyonlari ko'p ekan uyga, dehqon ekanlar o'zlariniki. Shumi 180? Chiroyli xo'rozchalar ekan. Chiroyli ikkovi ham to'la to'sha. To'sh to'la. Ha, 200 ga 180 deyilyapti mana. Chiroyli xo'rozchalar. Nechi pul bo'ldi quyonlar? Bitta quyonni aytavering. Quyonni narxini aytaverasizmi? Yo'qla 150 dan bo'ldi. Ha. 150 dan. Nar modami? Bir moda. Ha. Pul deyapsiz bularni? 70 mingdan? 170 dan. Ha, buchi bug'o'zi? 200 ming. Ha, mana bu bug'o'z moda quyon 200 ming deyilyapti. Mana bular nar 170 dan deyilyapti. Nomeringiz bo'lsa qoldiring olmoqchi bo'lganlarga. Ha. Telefon nomer 91 246 91 01. Ana shu nomerga chiqaverasizlar. Yana bormi quyonlaringiz? Shumi? Ha. Nechi pul deyapsiz aka bularni? Nechi pul deyapsiz? 50 ming man narsami? Bu narsasi emas. Bermayman, uzr, kechirasiz. Nechi pul deyapsiz? 100 ming. 100 ming. Ikki biqindagichi 80 mingdan. Yaxshi. Aka, YouTube kanalga nomer qoldirasizmi? Olmoqchi bo'lganlarga. Bularchi, bular nechi pul? 200, bunisi 300. Bunisi 300, bunisi 200. Ha. Qaysi nar, qaysi moda? Bu moda, bu nar. Ana bu o'rdaklarchi? 40 mingdan. O'rdaklar. Nomeringizni bilsa qoldiring, olmoqchi bo'lganlar telefon qiladi. Nechi pul deyapsiz? 100 ming, 200 ming. Sassiyani zotiga qarabdi. Ha. 10 mingligi bu. Ha, 10 mingligi bu, 100 ming, 200 mingligi bu. Mana bu nechi pul oqchani bu eng chiroylichasi? Bumi? Ha, 50 ming. 50 mingmi? Ha. Qaysi 200 ming deganimiz? Mana bu 300 ming. Ha, kulrang nimacha ana bu? Par bo'yicha. Mana bu 200 ming. Ha. Qarachasi. Yaxshi. Bular 10 mingdan. Bular 10 mingdan. Ha. Bular 10 mingdan. Yaxshi. Ya endi to'g'ri kelmaydi, dadajon to'g'ri kelsa beraydi. Ol et kishi yurishi. Nechi puldan so'rayaptilar? 25. 20 ming. Ha, 50 deyaptilar. Qaysi yana arzonroq, qaysi? Arzonini yo'q, endi arzon. 20 ga berilmayapti. Naqshini beraymi? Yashil? Naqshini beraymi? Nar erkaknikan. Qarada. Men o'zim ham bitta erkak.